Eyyo, assalom, dinozavri. Mana, do'stlar, yangi o'yin. Yangimi, свежий. Hop, bu o'yinga endi o'yin davomida nom beramiz, o'yin davomida. Hop, u yoqqa boring deyapti. Next. Hop, do'konga nom qo'yamiz. Do'konga nima deb nom qo'yamiz? Do'konga biz, hop, obuna bo'ling deb nom qo'yamiz. Obuna bo'ling. Mana, do'stlar. Do'konimizni nomi obuna bo'ling. Hop, sizlar esingizdan chiqmasligi uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ying. Hop, do'konni ochaylik. Yo'q, hali nimalarni tayyor emas deyapti. Hop. Tovardan buyurtma qilamiz. Hop. Mana bundan bitta, mana bundan ikkita buyurtma qilamiz. Buyurtma qil. Aytgancha biz telefonimiz ham shaxsiy. Hop, hop. Ana uni musorga tashlaymiz. Bu qancha ekan? Buni biz 2002 dollar 94 sentga olgan ekanmiz. Buni 3000 dollarga sotamiz, dollarga. Nima ham bozor narxida? Hop, buni ham terib qo'yamiz taklab. Hop. Endi do'konni ochsak ham bo'laveradi. Open. Keylar. Keylar edi, mana do'konimiz ochildi, kelaverasizlar. Bratan, oling. Keling, bratim. Hop, kelaverasizlar. Obuna bo'ling do'konimizda. Kelinglar. Shu do'konni yo'lga solib. O, bratim, buncha ko'p oldi, siz do'kon sotib olmoqchimisiz deyman-a? Oh, oh. Soqqaga kirib ketamiz-u. Hop, 96, 69 qo'yapmiz. Zo'r, zo'r, 96 dollar. Siz ja ko'p obormadingiz, ja ko'p obormadingiz, mayli. Peki, keling seni. Keling seni, ha, kelavering. Do'konimiz ochiq siz uchun. Bitta seni uchun emas, hamma uchun ochiq, kelinglar. Xo'p, sizdan bitta oling. Mayli, birinchi kunga hamma o'zi bittadan sinab ko'radi endi. Ey, bratlar, kelinglar. Lekin ana aka yomon ko'p oldi, bratim. Hop, уже mana yarmini olib qo'ydi. Yarmini olib qo'ydi. Kelinglar, keling ukam, keling, keling. Ya, u tomonni ichiga. Keling ukam. O, bratim, kelinglar. O, brat, keling. Obuna bo'lingda endi. Sizlar ham obuna bo'lib qo'yinglar. Endi qiziq-qiziq videolarni olish uchun. Keling. Xo'p, agar do'stlar shu videoga 20 ta like yig'ib qo'ysangiz, men yana shu videoni chiqaraman. Siz brat yana bitta. Sizlar hammalaring buni kelishib olmagansiz, bitta olaman-da. 7 dollar. Sizdan bitta olavering. 2 dollar qaytdan. Bu kelaverasizlar. Do'kon ochiq. Do'konga ham bir buyurtma qilay, telefonchani olib chiqaman. Ha, telefonchani ikkita karta ochib olaylik. Ikkita karta burchakda ochamiz. Ani bismillah. Yo'q, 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 yo'q. Bu katta serga pullar chiqmayapti. Yana ochamiz. Nafsga tupurib qo'yibdi. Och. Ochib qo'y. Bo'lmadi. Aman. Ya, keling bratim, keling, keling. Kelaverasiz. Do'konimiz ochiq, kelaverasiz. Qani, hop. O, bilasiz, men bratim bo'lmaysizmi? Bratim bo'lmaysizmi? Родной brat deb yuboramiz. Hech kim Endi ko'rib turibdimi, siz ko'p olyapsiz. Bugundan брат imni chaqiraman. Oppa, keyin endi tanlavering. Narsam kamayib qolibdi. Ha, bitta buyurtma qilib qo'yamiz. Keyin bugunga sotib bo'lganimizdan keyin do'konni yopib turamiz bugunga. Hop, bitta, mana $2 qaytdi. Mana $2. Keyin opa, bitta siz ham ko'p olsangiz bo'lmayman. $2 qaytdi sizga. Ochamiz. Terib qo'yaylik qani. Buyog'iga ko'p bo'lib ketdi. Bu tomoniga ham terib qo'yaylik. Ko'p turadi-da, odam ko'ziga ko'p tashlanadi. Kelinglar, ey, kelinglar. Do'konni yopishimizdan oldin bunday keling, ha, ukam, kel. Keling, orqasiga. Mabodo bular Hasan Husanlarni. Egizak emaslar. Shapkaz bor ekan xolos. Yo, Hasan Husan emasmisizlar, ey? Mayli. Kelinglar sizlar. Ha, брат im, kutib oldingizmi? Kutganman. Ukam, olib ketavering sizga. Siz Hasan, siz Husan. Hasan aka keyin, Husan uka, bo'y siz ham, sizga ham sotamiz. $14 qaytdi. O'zi ko'p narsa oldingizlar, ko'p qaytib sizlar. $1, ha. Husan uka, zo'rsiz. Sizga omad. Kelinglar, ey. Yopamiz. Mana, bo'ylar. Yopaveramiz, bu tugadi. Xo'p, do'stlar. Kanalga obuna bo'linglar, videoga like bosib qo'yinglar va kommentga yana video chiqsin deb yozib qo'ysalaring bo'ldi. Biz ikkinchi qismini chiqaramiz.